Adam o'ldiradilar. Nima qilding, Azizbek? Nima sindi? Ha, basharing qursin. Nima qilding a? Sindirdingmi oxiri mana shu oynani? O'ynama kopton deganman hovlida. Ja o'zingchalik taltayib ketgansan. Bahodir aka, qarang buningizga. Kerak bo'lsa uring buningizni. O'zichalik xohlagan ishini qiladi. Menga bola bo'lmading. Tashvish bo'lding, tashvish. Ya bu oyning ichida ikkinchi marta oyna sindirishing, bola. Ne o'rtog'ing? Menga qara. Ikkinchi marta yana futbol o'ynaganingni ko'rsam, oyog'ingni sindiraman. Tushundingmi? Tushundingmi? San gapirma, Bahodir. Qattiq poylayotganding. Chelina. Yaxshi. Tep. Adasi nima dedi? Siz qatga tepadi? Tep. Ana. Zo'r bopladingiz. Sindiringlar, hamma joyi sindiringlar. Ay, hop, jim turgin. Namchi bidilli yurasan. O'zim bilyapman nima qilayotganimni. Bor, ovqatingni qil. Menga qara, o'g'lim. Men seni urushayotganim yo'q. Qo'rqma. Xo'p. Hamma narsa san xohlayotgandagi bittada o'xshab qolmaydi. O'zing ustingda qayta-qayta ishlayverasan, ana o'shanda o'zing xohlayotgan natijaga erishasan. Hozir ham xuddi shunaqa. Tushundingmi? Tushundim. Qo'rqma, o'g'lim. Xo'p. Yaxshilab poylab tep. Xo'p. Молодец, давай. Da mana. Udaladim, dadajon. Молодец, toy. Onasi, ko'rdingmi? San bo'lsang bidilli yurasan. Ha, qo'yib beramiz. Молодец. Futbolga borasanmi? Ha? Butsi forma olib beraymi? Ha? Faqat oxirigacha qatnashasan. Yarim yo'lda tashlab qo'yish yo'q. Xo'p, rahmat, Tushundingmi? dada. Молодец, bolam. Hadi, Hop. ketgancha oynalarni nima qilamiz? Hech nima qilmaymiz. Men o'zim yangisini qo'yib beraman. Oying indama. Bo'ldi. Hopmi? Xo'p. Faqat bunaqa oynalarni oldida kopta o'ynash yo'q. Xo'p. Tushundingmi? Xo'p. Молодец. Boshlandi. Bo'ldi, boshlandi. Yig'ishtir, ortiqcha taraq turug'ingni yig'ishtir. Qo'y ishlaringni. Voy, poliga chiqib kelyapti bular. Voy, O'zbekiston qancha kutdi bu paytlarni. Chiqib kelishini qara bularni. Abbos mana. Yana boshladi o'g'lingiz. Qodir. O'zi qattiqroq urishib qo'ymasangizchi, shu oynani ham sindiradi. Voy, boshlamagin san, o'yin boshlanayotganda sinmaydi, bo'ldi. Akfani yaxshi nomidan qo'yib berdi. Sinmaydi, bo'ldi. Boshqa mavzu haqida gapirmay tur, umuman o'chirib o'tir, bo'ldi, jim. San undan ko'ra man o'yinni qara, voy, baraka topkur. O'zbekiston 34 yil deganda jahon chempionatida, voy! Nima degan gap bu? Portugaliya bilan o'ynayapti yana. Shunda o'zi Paxtakor o'ynayaptimi? Bor, tur, ket. Bor. San uyqung kelyapti. Bor, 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 tur, tur. Menga qara. O'yin tugagungacha umuman meni bezovta qilmay, tushma bu yoqqa. Tushundingmi? O'sha xonada o'tir. Bo'ldi, uxla. Qo'shiq ham qo'ymaganman shirinlik. Ey, kalling qursin, xotin. Azizbek, o'yin boshlandi, bu yoqqa. Bo'ldi, sudya chaldi. Bo'ldi, boshlandi. Jimlaring. Jim, jim, jim. Qodir, bilmayman, chopasanmi, patkat tashiysanmi, korpus berasan, nimadir qil. Короче, O'zbekiston!